bismilahi rohmani rohim assalomu alaykum hurmatli ko'rarmanlar haftalik muhim xabarlar programmasini ko'rishinglarni qarshi olamiz man abdulloh ylu qadrli ko'rirmanlarimiz bugun ikki ming yigirma uchinchi yil yigirma oltinchi noyabr yakshanba har yakshanba kuni adeganda bir hafta jaryonida bo'lib o'tgan mayli vatinimiz sharq turkistonga aloqadar bo'lsinyoki dunyo kun tartibidagi ang muhim xabarlarni huzuriga usunib kelai qada oldi bilan bu haftadagi eng muhim xabarlarimizni mavzulariga ko'z yugurtib o'taylik xitoy sharq turkistonda darijidan tashqari cho'ng'ir quduq qazdi amerika Xitoyning muhim organiga qaratgan jazoni bekor qildi amerika Mudofaa ministeri tayvanni qurol bilan ta'minlaydiganliini qayta ta'kidladi xo'sh shia 40 ming dollar to'lab qatnashgan shirkat xo'jayillari qattiq ayblandi erdog'an turk mamlеkatlik uquqchilar birlashmasida sharq turkistonda erdog'an yana turkiyani iriq yuz o'rish bilan ayblauchilarni qattiq aybladi xitoy sharq turkiston haqida zo'r ko'lamlik yolg'on tashviqot harakati boshladia turkiya tashqi ishlar ministriga sharq turkiston haqida taklif berildi va kishilik huquqini ko'zis tashkiloti barliq hukumatlarni xitoyga besin qilishga chaqirdi demak bu haftadagi muhim xabarlarimiz bulardan iborat budoqta birinchi xabardan boshlab ko'z yugurtib o'taylik xitoy sharq turkistonda darijadan tashqari cho'nqur quduq qazdi qadrli ko'rirmanlarimiz albatta bot bot tegida chiqayotgan dunyo xalqaro axborotlarga chiqqan bu turdaki xabarlar dengizdin tomchi misoli desak bo'ldi har bir sharq turkistonlik buni int yaxshi Ә, san sanaqsiz tasvirlab bo'g'isiz vatanimizni har yaridan chiqayotgan bu boyliqlar xitoyni texinbak dunyoga o'kirishiga texinbak tajovuzchilik qilishiga sabab bo'lyotida dunyoda ko'ranishiga ә, eng kuchli sabab bo'layotgan narsalarnin biri bushuaa e'lon qilinyotgan xitoy e'lon qilgan bu salliq ma'lumotlarni butunlay biz uchun yolg'on hakiki sanne yuşurup kilovat kalıqına hem bilimiz. Hem de bu haber e, Hıtay Şarkı Türkistan'ın tabi baylıqını özlüksüz, yani bu bu e, ki planının bir kısmı üstüde. E, nurgun vatimizin arkası çaylar da sınaq, təcrübe, muşu, e, her xil baylıq tepiş üçün xudda şu kurut hem miyane, çöl cazirin hem miyane, jilladın buyan, tüm tümsiklap yuruvat kalıqını hemimiz bilimiz.

e'lon qildi xitoy tsuluqrai qizil chiziqnin sirtdiq joylashgan bir rayon ekanlii buyaniki xitoy rejimi chunqurliqq yuqridginimdek to'rt ming e, to'qqiz ming to'rt yuz o'ttiz ikki metr kildian e, bu e, neft quduqiniki osiyo e, bo'yicha ya'ni osiyo bo'yicha eng chonqur quduq ekanligini e'lon e, qilgan ya'ni yonto cho'ngqurliqi va odatdan tashqari cho'nqur qatlamida quduq burg'lash e, gorizontal yo'tkilishdan iborat ikki turlik rekordni yanglalini xitoy og'z og'iziga tegmay buni e'lon qildi e, mazkur quduqdan kuniga 200 yuz tonna xomnifit 50 ming kub metr tabiiy gaz ishlab chiqari e'lon qilingan xitoy axborot vositalarida ta odatdan tashqari cho'nqur qatlamida e, neft tabiiy gaz boyliqi intan mol

jami to'qqiz yar qatlami sistemasini kesib o'tib to'rt yuz million yil ilgariki e, ordo orik sistemasidagi yarqt buan bildirgan xitoy demak mana ma shundoq talan taraj vatinimizniki har xil boyliqlari shundoqqdi va deginimizdek e'lon qilingan sonlar albatta amaliy son chunki bu yerdagi boyliqlar xitoyning raqibi nimi ko'zini qizir tiganligi uchun xitoy har doim bunda masalalarni noyat oz ko'rsatib turib e'lon qildi hali qaragani xo'sh endi bir xabarimizga kelsak amerika Xitoyning muhim organiga qaratgan jazoni bekor qildi bu albatta o'tgan haftalik xabarimizdami kundalik xabarimizdami talash tatish bo'lgan bir masala. E, masalaamr siyoriti ziyoratining ziyareti, e, keyinham e'lon qilingan e, bir xabar amdi xitoy bilan bo'lgan munosabatni yaxshilash uchun bu yerda jiddiy bir harakatlar bo'lyottidi o'n oltinchi noyabr amerika xitoy jexi ministrliini moddiy isbotlarni baholash markazini jazo tizimnikidan chiqargan bo'lib buning badaliga xitoy bilan zaharlik chekimlikka bu fontani masalasi uzun dumbaa torth buni bu kelishimni tuzish uchun xitoyni bu organni amerikani jazolash tizimnikidan chiqirayotganligini e'lon qildi bayden hukumati xitoy bilan suhbatlashish orqali ikki taraf hamkorlikni aliga kelib turishzaharli chekimlik va unua kerakli ximilik moddalarni amerikaga iqishini to'xtatishni maqsad qilgan xizmat gorpusi qurishni buiml ko'rishishda jo bayden ko'rishishida kelishgan bu qarorni e, e, da amerika tashqi ishlar ministrliginig bayonotchisi maskyu milar bo'lsa muhbirlarni kutib otish yig'indi qilgan so'zida xitoydan moddiy isbatlarni baholash markazinin qor tizimlia kirgizilgan ori tizimlikida davomlik o'rini elishi ximiylik modda atkazchiligini to'xtatish hamk to'sqinllik qilganligi uchun biz bu xitoydan uh, bu organni tizimlikdan chiqirib o'tib xitoy bilan yuqordi uh, kelishimni tuzdik degan shaklda muhbirlarga bayonot berdi ki biz bu masalaga baho berganda moddiy isbotlarni baholash markazini tizimlikdan chiqirib o'tishni barliq poydasini nazarda tuttuk. Elə də hər dövlət özünün ki, e, menfəətini, faydasını əsas qılıb tutxanlıqına nama bir namayəndə səbəbi bu. E, Xitayın da davam qılıb gəliyətqan zəhərli çəkimlik atəşkçilik hərəkətini azaytış üçün tədbir qullunmasını xəyal etdiyi olduğunu gözləyib, Xitayın Madəs diplomatlarını bahalış mərkəzini cəza üzründən çıxır vətişni qərar qıldıq digə şəklə bəyanat verdi. hamamiza ma'lum bo'lgandek amerika sud administirligi yuqoridagi o'rganni xitoydan bu organni ikki ming yigirmanchi yili amerikani tashqi siyosat manfaatiga xila faoliyatlar bilan shug'ullandi hamda uyg'ur va boshqa millatlarniki huqhuquqi dahlil tarruz qildi deb qarab jazo tizimnikiga kirgizgan edi bu qadimamerika ziyoratida bu kelishim bilan bu organ chiqirib o'tilgan bo'ldi xo'sh Amerika müdafiə naziri Tayvanı qovral ilə təminlədiyinə qayıdı təsdiqlədi. Əlbəttə, bu qıtımğı ziyarətinin aldı-kəyinti bu məsələləmə naaiti axbaratlarda çox dilə elinən, bundan ki Tayvan ki bolatdığı çünki Xitay ağ biyarın bulatdığı məsələ buğanlıq üçün bu amerikada tayvan siyosati qanday bo'ldi qo'llash u bu kchikinamdu amerikanig tayvan o degandek masalalar o'tturib qo'yilayotgan bir mazgilda bu o'ttiriq qoyilgan bo'ldi amerika davlat mudofaa ministri lloyd oston 16 oltinchi noyabr amerikaning tayvanni qurol bilan ta'minlash vadasini qayta ta'kidladi ya'ni amerikaning siyosati tayvan qonuni siyosatga asosan amerika qancha digan qonun hamamizga parlamentlardan o'tib mayli qaysi hukumat almashsa almashsin tayvan siyositi davomli de, holatda kuchli bir namoyon desak bo'ldi bu yerda hech qandaq bir o'zgarish bo'lmaydi o'xshash shaklda biz tayvanni o'zini qo'g'lash o'zini mudobya qilish haqida biz uni kuchlantirishga davom qilamiz degan shaklda

osun 15 beshinchi noyabr amerika prezidenti bayden bilan xitoy rejimi raisi she zenpan o'tirishida o'tkazilgan boshiqlar yig'inida muzokara qilingan har qandaq masalanin bu ishni yo'nalishini o'zgartiradigan aa ishonmaydigan bildirdii qandaq maaissuhbalashian bo'lsa bo'lsin tayvanga bo'lgan masalamizni yo'nalishini o'zgartmaydi degan shaklda undan boshqa davlat xavfsizlik strategik aloqa va moslashtiruvchisi jon kerbim 16 yılında bir tarat kullarına Amerika'nın Tayvan münasifeti hakkıda. Ee, e, Tayvan münasifeti kanunu'a asasen, e, devamlıq Tayvan münasifeti kanunu'a devamlıq əməl qıldı ve Tayvan'ı özünü qoğdaş iktidarı'a yeterlik koral bilin təmirli edildi qalıqını her daim bir ıxtay siyasetini biz kollayımız, e, bir ıxtay siyaset tərəftarımız deydu. Ama yeni bir tərəftin Tayvan'ı her daim qıdak e, onu qoğdaydı qalıqını bildirib kelyotia hozirgacha xitoy tashqi ishlar ministerligi bayonotchisi man bo'lsa bir kun keyin on yettinchi noyabr bu yugurib chiqib nima degan bu vaqtdagi savolga javob berib muxbirlarniki tayvan masalasining xitoy amerika munosabatidagi eng eng muhim munosibatidiki n ekanligini amerikaning tayvanni qoral bilan ta'minlashni xitoyning ichki ishlariga aralashishni to'xtatishi kerakligini bildirib har doimqidak bildiriladi xo'sh

projekt tarafidan hamda hozir bu yig'inga ya'n snur bu yoqdagi tuzilgan xitoy amerika munosidigi yiqilish bu ham yetmagandak amerikadagi nurg'un tijorat chong chong borliq shirkatlarni hammasini unin huzuriga akelib birib xitoyni o'ziniki tashviqotini qilib berisha fursat yoritib berilganliki umuman yetmagandak har birisini qirq ming dollar to'lab bu Ziyafetə qatnaşqanlıqı Amerikanın içindəki siyasətçilər tərəfindən müqəttiq ayıplangan bir məsələ oldu bu. Ə, ə, 40 min dollar öləb qatnaşdı. Amerika Birlik xəbərlər tv-nin xəbərində Amerika Avam Palatası Xitay strateji riqabət aloqasıdə 40 min dollar öləb Şeymponun ziyafətinə qatnaşqan Amerika şirkət xoyaylarının adlarını aşkar eldi. Aşkarlap dedi ki, ular irki kırgınçılık kılgıcı komünist şeyin Jinping'in keşlik siyafı dege 40 bin dolar tövlep katlaşkan aziz mihmallar degen şekilde kinayilik bir söz bilen bulanı ayıplıgen buldu. Bildirilişe mezkur şirket hocaylarının açıda alma şirketinden başı cirayi emeldarı Tim Cook, boyun şirketinden başı cirayi emeldarı Stanley Al, e, Hanivel'in icraiye direktörü Darius uh, Adamcik. Blackstone qrupunun baş icraiy əməldarı e, Stephen Schwarzman, e, Mastercard-ın icraiy direktoru e, Mert Yanov, e, ammayın baş icraiy əməldar digəndik nurgun e, şirkətlərinkə, xalqaralıq şirkətlərin baş məsulnə bu ziyarətə qatnışib, e, Şedimponunki vəzni siyyətləndi aldıyamdı. Bu ilki biljirlaşdırını, qorxu keçirlərini Аван палатаси хтай стратегилик рикабат ала айди комбитон рэйси Майк Галагир, америки şirket мэсуларына уйгурларга иргий-ырганчилик лу ваткан бир рейджимнан рахбир білян кайшик зияпат ка катни шчини айип лиды. У америки хтай сауды киянш білян америки хтай язган хиди да шула Amerika şirketlerinin netçi malıgan dolar tölep Şinyan'daki milyonluğun bir günah er, <laughs> ayal və ballarığı irqi kırgançılık kılıp atan Xtay Kompartiyası'nın əmeldarları sahip xallı kılgan kütüveli siyafeti katmışış vicdansızlığı digen şekilde e, söz kıldı. Ötken hep de huzuruna sunulgan Uyghur <laughs> kişilik hukukunu bu Uyghur <laughs> meselesinin oldu digen şekilde işbadi e, Demek ki bir <laughs> ziyaretler, bu ziyaretlerdeki şu ıı, uçuruşlar, hemmesi ıı, taraf taraftan en elbette bu kadar mıkış Xi Jinping'ın Amerika ziyareti cihanda. Hoş, Erdoğan Türk memleketi okuyucular birleşmesi de Şarık Türkistan'da mı tilgadı? Elbette bu ve bunun kendi kılığa işki haberde ağa ıı, akılın bir hafta cihanda ıı, Perizdinti Erdoğan'ın iki şikayetim uyg'ur masalasini ilgarkidek mundaq yuzaki turkiston deb qo o'tib ketmasdan balki uchuq bu yig'inda sharq turkistonda ishinkai yig'indan keyingi muxbirlar ham turkistondab ham uyg'ur qarindoshlimiz deb ishatim uchuq bir shaklda qattiq tilg'i elishi turkiyadakimi ba'zi bir e, siyosatlarni bundan keyingi bir beshoat beradigan bir masala deb qaraymiz ha umid qilamiz inshaalloh erdug'an 18 sakkizinchi noyabr istanbulda o'tkazilgan bu birinchi xabarniki e, ko'rinishi istanbulda mamlakatlik turk o'qugchilar birlashmasining 62 ikkinchi navbatlik umumiy yig'indi qilgan so'zda sharq e, turkistond e, bu bir ming to'qqiz yuz 1916 yili qurilgan mamlakatlik turk o'quvuchilar birlashmasinin birlashmasi qurilishdan burun ish boshlab bo'lgan bir e, noiti yildizi e, mustahkam turkiyaning nurg'un saadirga ta'sir ko'rsatgan bir birlashma ekanligini bildirib ardg'an so'zida tarixdan buyon agro to'qa yo'llarni boshdan kechirganligini bu organnik birlashmani chonaqqala mujodilsboshlab köplügen rayonlarga kime geldi Bu cayyallarda bu Türkiye, Bulgaristan'daki Türk mazarlıkını özgertişki karıştırış. Hatayını vatanın koynuğa kaydırıştın. Sevi titpakının tehdidiki karışı görüşü geçe Siprus meselesi iyi buluştun. Tartıp Şarık Türkistan'nın, Şarık Türkistan meselesinin terakiyatı geçe Ayasofya Camiyesi'nin kaydı ibadetki içiliş davasıdın. Büyük Türkiye görüşünü özgür algan dair geçe kime geldi Bildirip. E, Kıgan sözü de bir e, Şarkı Türkistan'da ikkinchi xabarimizga o'taylik masalan arqidilda yana bu erdog'anniki yigirmanchi noyabr kachda prezidentlik sariy turkiyaniki anqaradagi prezidentlik sariyda ministrlar bilan o'tkazilgan ichki kabinet yig'inidan chiqibham muxbirlara bu yerda nurg'un albatta davlat ichki isidi falastin g'azi masalasi hamma masalalar to'g'ri so'zlash xalqiga xitob qilgan bu sө'zida turкиyяni iriqdashlarga yuz o'ridi butunla arab masllari bilan bo'lib ketdi дeb tuркiиyяda уzуn зamonda be талашh тартыш бол аткан мaслa bilgandek bu sababтин hүкuмaтni ayыblayoткан bir turkm bir goroh туркияда shu a qilan sө'ziдa irыqташтарga yuz o'rish bilan ayblla

uyg'ur qarindoshlrimizni aska turklari qrim tatarlari va karkuk turkmanlari qarindoshlimizni masillarmi o'xshashli bizning masilimiz dedi hech qandoq ayrimchilik qilmasdan bularni hammasiga yiqindi ko'nil Kim boyapmiz kimki turkiyani iriqash masalasidan yuz o'ridideb qarlaean shuni iniq deb qo'yayki u yo g'apil yoki nadan yoki chatal kuhlarvadan ishlaydigan jasuslardir degan shaklda bu int qattiq bir so'z hamdi Perizmetin söz ağızdan bir söz. Ve o sözün ahir diyene, bundan ki mi bu ırktaşlarına Türkiye'nin ki dünyanın her kaysi şeyleri ki ırktaşlarına köyünü bölüş ki e, Adalet ve Terakiyat Partisi yani özünün hakimiyet sürgen devirde en pelliğe çıkarlıkını ve bundan ki hem devamlı kıyındaşlarına köyünü bölüşünü devamlaştırdığı anlıkını bildirip sözünü ahirlaştırdı. Hoş. xitoy sharq turkiston haqida zo'r ko'lamlik yolg'on tashviqot harakati boshladi hozr ish qilib har haftada hafta ichida kundlik xabarimizni bat batni ko'rib turbsizlar har muhim xabarimizga bir qanchasi tollinib chiqyotdi masalan bu Xitoyningki o'z jinoyatini yuyushirish uchun qo'ldan kelgan butun tirishchanlik bilan vatanimizning ichida bo'lsin xitoyning ichida

xitoy rejimi iilan atalmış ziyoli tarixchilar mutaxassislar tor <laughs> mashhurlarni hammasini yig'ib bi yerga oshunda o'zini xizmatiga selvatidi o'zni bu yolg'on tashviqot programmalarga t to'g'rida berildi bu xabar xitoy rejimi 16 noyabr <laughs> Beijing shahri chayang rayonida joylashgan yetti bir kutubxonasiga kutubxonasida atalmış 10 ming kishi shingjang to'g'risida sudlash nomida yig'in tashkillab bu yerda butun Medine sahasındaki e, mütexassislerini, taratku mesulleri, Xtay'a yıkın çeteldeki tor meşhurları hatta ki YouTube'lar youtuber olsun çoğun çeteldeki meşhur e, neçim olguan, yüzüm olguan, milyon olguan ergeç var. E, sen bizden avazımız buldu meşkide hem de Xtay. Atalımız şimdi i̇nşallah, inşallah yerden bir vatkan kompartiye kadirli katarlıklarına hem bizden çıkıp bir yerde e, komünist partiyle yol yürüyü bu işe yasal mı tarih, tokul ve vakaliklerini so'zlash orqali sharq turkiston masalasida xalqaro jamiyatni qaymuqtirish uchun bir harakat boshladi xamda islom dunyosida qandaq yilgarlik qilyotganlini hammamiz bilamiz moshu kund xhattoki shu qaymuqtirishni natijasida bukund xabarimizni ko'rgan bo'lsangliz biashu

to'xtovsiz holatda tajovuzchilikqilib bosturishni har tarafdan mayli madaniyatimiz bo'lsin dinimiz bo'lsin hamma tarafdan bostiryotgan bir xitay butun islom dunyosig o'zini musulmonlarnin arkinlikiga yo'l qo'ydigan ua ko'ngil buldigan islomnin arkin quyib o'tilishiga ko'ngil buldigan qilib ko'rsatshunda hamma odam o'zinin erkinligi bilan xo'shalxuram rahat yashashi kerak man qarab baingar bizni ham shunda qozir bu shinjonni ularni tida shunda harkin rohat quyo armiz ko'rsatgan manzirasi rasm surat ko'rgazma hamma narsa ya'ni inson uni ko'rgan inson u nim degan rohat yashayotgandadida bu darajada numissizlarcha qaki buni qilayotgan vaqtingda yuzda ellik prsent bo'lsin xalqimiz bir rohat yashayolgan bo'lsa кaski san mushtasiqotlarni qilayotgan vaqtinda ya'ni yuzda bir prersent siyosat bo'shmidtmizda

deb insonni shunday o'yiltib qo'yadigan qaymuqtirib qo'yadigan darajada numussizlikini davom qilib o'tiroqda xo'sh yana bir xabarimiz keladi turkiya tashqi ishlar ministriga sharq turkiston haqida tashrif berildi albatta bu no a joyda insonlarni nazrda quruq gap ichganligini isbotlaydigan bir xabar desak h m bo'ladi uamda chunki ishonmaydigan zarrichilik adolat tuyg'usi aqli ushini yo'qotmagan yoki xithi etilmagan birov manfaat uchun yoki har qanda bir narsa uchun inson xitoyniki qaysi darajada ta'dir tashviqot qiliyotganliginiochiq b turkiya ii partiyasini ma raisi turk dunyosi va chet eldagi turklar masuli i Partisi'nin adana millat vakili doktor yuja turkash toshxonim yigirma birinchi noyabr turkiya parlamentida o'tkazilgan turkiya tashqi ishlar ministrligining buyerda albatta tashqi ishlar ministri haqon fidan va uninki birlikda kelgan amrahi amrahlarva ministrlikdan kelgan bular qilgan so'zda u ministr va uni hamrahlari salom aan'zda

bir taklif sundi uch taklif sunday birinchisi sharq turkistondan shiinchilik fikrlarga erishish uchun urumchida konsulxona qurishni xitoy bilan muzokara qilinglar buni deb buni qo'ydi turkiyada yashaygan uyg'urlar uchun xitoy lchixni orqali hech bo'lmaganda kunlarda hait bayramidalarda bosbilan ko'rishi pursi yoritib berish uchun bu masala jiddiy t qilinyoti turkiyada bu buni bu masala haqida xitoy bilan ko'rishigar bu masali degan shaklda hunchisi xitoy rejimidan sharq turkistondagi jazo lagerla tutib turilyotgan turkiya puhrasi bo'lgan uyg'urlar haqida ma'lumot talab qilish a ularni qaytrib kelishi uchun bu jiddiy ko'rishilish kerak bu masala degan shaklda bu so'zni o'ttirg'a qo'yib so'zni oxirida uyg'urlar haqiqiy quloq soladigan va so'ziga e'tibor bilan qaraydigan birdin bir davlatni mayli qaysi davlat duvo qolsin dunyoda turkiya ekanligini dunyodagi hamma uyg'urlarniki turkiyada biroz so'z qilinsa ham turk xalqi ham turk hukumatni qilgan so'ziga e'tibor bilan qaraydiganligini ta'kidlab biz bu mas'uliyat tuyg'usida yiriqlashirimizga qo'l u tutishimiz kerak deb qarayman degan shaklda so'zni oxirlashtidi inshaalloh bu talablar takliflar bir ijroatga aylandigan bo'lishini umid qilamiz albatta xo'sh yana bir xabarimizga kelaylik kishilik huquqni ko'zsh tashkiloti barlik hukumatlarni xitoyga besim qilishga chaqirdi albatta yillardan buyon nurg'un xalqaro e, xalqarolik tashkilotlar e, kishilik huquq tashkilotlari sharq e, turkiston tashkilotlari albatta vatanimizdagi xitoyniki mushu masjid jamialarimizga qiliyotgan hurmatsizliki

ilgari uyati yo'qdi unda masala shu bir qancha yildan buyon ulag'imi bu xitoyning ulag'imi nejizqli ulgii bu masala albatta davomlik batbot chiqib turyotgan hozir de. butun bu buqa yangidan e'lon qilingan yigirma ikkinchi noyabr kishilik o'quni ktish tashkiloti e'lon qilgan bu doklotda masjidlarni birlashtirish nomida xitoyninki <laughs> masjidlarni nurg'um masjidlarni chaqiyotganligini o'zgartirayotganligini va ve sonni moshu orqali sonni ko'rinarlik azaytirayotganligini e'lon qilgan bu budo dokulatda xitoyniki o'ziniki qonunda xitoy ruxsat qilgan diniy surullarda ham diniy ibodatlarni ham bar qanday faoliyatlarni qilishga ruxsat qilindi degan bu narsa bo'lgan bo'lsinmi bunia qilinmasdan Xitoyning bu ibodat so'rinlir o'rinig qattiq mudahil qilganligi o'zgartganligi buzg'unchilik uchratganligi salni ozaytganligi har xil islom dinini xitoylashtirish vositasi bilan hatto jamiy masjidlarniki munardirdin tortib butun vaqtim sada e'lon qilingan nimada shu Müşün ninşiyatunga Müslümanlar tordu yollanan sin ve resimlerin delilleri Sünni amratın dertlan suretlerden paydalanıp, İslam dini hatayı kılıştırır siyasi olan hatayı ki, e, kandak özgürlük ile bağlı kanı hani, e, suretlik e, aşkarlıkan bunu da, müşerde e, yetti mescidin hem mesnam e, bütün taşkı görünüşü hem mesi sırttan karısında hiçbir şekilde e, bir camilik mescidlik salat nimesi yok hamdi. musulmonlarnin masjidimi yoki bu xitoynikibi qabristonliimi yoki kompartiyaning ishxonasimi belgilanmaydisidan qa vqaraai buzg'unchiliq mavjud buzg'unchilik qilib qolgan masjidlarni ichidagimichi buzyotganlii ig'ir buzg'unchilik qilib yurganligini suratlik videolik rasmlik shaklda e'lon bu bizniki hatta shu biz mshu xabarlarimizda nurg'un to'kilatlarni e'lon qildik mshu e, avstraliyaniki anaqa to'kilatidimi nechi o'n minglg'an sharq turkistondaham ikki ming o'n yettinchi yildan buyon qancha o'n minglagan masjidlarni butunlay chiqib o'zgartirayotganligi yo buzg'unchilikqa uchratganligi e, e, har xil boshqa boshqa narsaga o'zgartirib ishlatganligi haqida nurg'un xabarlar dokulatlar e'lon qilinganliqan hammasi bilmizambu uyg'urlar bu xitoylar ham sharq turkistonda davom qilyapti mana ham bu yoqda xitoyniki hech qandaqyasi bu ammo xitoynin tabitida bor har qandaq farqni o'ziga chon bir tahdid deb qaraydigan numissizlar boshqa bu qaab Yani bu bo'g'oshqa xitoy tajovuzchilari buni e, butun kuchi bilan yo'qotish uchun tirishyapti bu q doladido deganda butun dunyodagi hukumatlarni bu tajovuzchilikqa qarata ovoz chiqarishqa e, buumi islom hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlarni hammasi xitoyninki e, bu qilyotgan nafalarga ovoz chiqarib bu tajovuzchilikni to'xtatishga

har bir uyg'urma albatta uh, bilib turvatidi ko'rib turvatidu xabarlar va boshqa narsalar har qilib va tajovuzchilar mana a shundaq terisiga potmigan holatda uh, bu uh, yo'lsizli davom qilyoi una ko'ra harakat qilishimiz bir minut har qancha har doim deb kelyotganimizdek qat'iy umidsizlanmaslik oxirgi qalbini qo'lga kelitgucha biz haq egiliri boliiz bilan tinim topmasdan bu tajovuzchilarninki bu ishlchilarnini zulimini dafsandichilik qilmishlarni oxirlashtirish uchun har bir uyg'ur har birimiz mayli tashkilot mayli shaxs b bilan qo'limizdan kelgan barliq ishlarni qilishimiz kerak alloh umr basin aytdiki kundalik habrimizda hafta oxirida haftalik habrimizni ko'rishgacha omon bo'lg'aysizlar السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته